Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. 30-iyun kuni Shavkat Mirziyoyev tomonidan imzolangan qonun bilan O'zbekiston Respublikasi bilan Qozog'iston Respublikasi o'rtasida O'zbekiston-Qozog'iston davlat chegarasini demarkatsiya qilish to'g'risida shartnoma ratifikatsiya qilindi. Hujjat O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev va Qozog'iston prezidenti Qasim-Jomart To'qayev tomonidan uning 2022-yil 21-dekabr kuni O'zbekistonga davlat tashrifi chog'ida imzolangan. Shartnomaga ko'ra O'zbekiston va Qozog'iston o'rtasida davlat chegarasining demarkatsiya qilingan chizig'i uzunligi 2356 kilometrdan ortiqdir. Shu yilning 3-7 iyul kunlari O'zbekiston Respublikasi Madaniyat va Turizm vazirligi hamda O'zbekiston madaniy merosini o'rganish, saqlash va ommalashtirish bo'yicha Butunjahon jamiyati tashabbusi bilan bir qator vazirlik va idoralar hamkorligida O'zbekiston madaniy merosi yangi renessans asosi madaniy meros haftaligi hamda yangi O'zbekiston taraqqiyot, innovatsiya, ma'rifat mavzusidagi xalqaro hamkorlik tashabbuslari haftaligi o'tkaziladi. Ushbu tadbirlarga dunyoning 60 ga yaqin mamlakatlaridan yuzlab mehmonlar tashrif buyurishi kutilmoqda. Hafta davomida poytaxtimizdagi muzeylarda Temuriylar davri madaniy merosi, xalq amaliy san'ati durdonalari, O'zbekistonda saqlanayotgan avangard san'ati durdonalari ko'rgazmalari o'tkaziladi. Poytaxtimizda mazkur haftalikning ochilish marosimi bo'lib o'tdi. Buxoro viloyati huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbirda Buxoro shahar Navro'z mahallasi yashovchi ayol boshqa bir fuqaroni aldab, ishonchini suiiste'mol qildi. Natijada uni AQShga ishga yuborish uchun vakolatli tanishlari orqali viza olib berish hamda AQShda yashovchi tanishlari orqali ishga joylashtirib qo'yish evaziga 25 ming AQSh dollari miqdorida pora berishga dalolat qildi. Firibgar ayol kelishilgan pulning 10 ming AQSh dollarini olayotgan vaqtda ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Xorij xabarlari. Gagada joylashgan Belarus elchixonasi hujumga uchradi deb xabar tarqatdi RIA Novosti. Voqea tunda yuz bergan. Buzg'unchilar devorga qora va qizil bo'yoqda chizib tashlagan. Bundan tashqari binoning bir nechta oynasi chilparchin qilingan. Ayni paytda elchixona xodimlari devorni tozalayapti. Ta'kidlanishicha politsiya gumondorlardan birini hibsga olgan, surishtiruv davom etmoqda. Belarusning Niderlandiyadagi elchixonasi voqea yuzasidan rasmiy izoh berishdan bosh tortgan. Isroil mudofaa vazirligi tarqatgan xabarga ko'ra, mamlakat armiyasi uchun Amerika hukumatidan Lockheed Martin tomonidan ishlab chiqarilgan F-35 qiruvchi samolyoti 3-chi eskadrilyasi sotib olinadi. 3 milliard dollarga baholanayotgan ushbu xaridni Amerika yordam fondi moliyalashtiradi. Ta'kidlanishicha, mazkur xarid doirasida Isroil harbiy havo kuchlari qo'shimcha ravishda AQShdan 75 ta stealth samolyot ham oladi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti gumanitar masalalarni muvofiqlashtirish boshqarmasi bu yil butun dunyo bo'ylab odamlarga yordam berish uchun zarur elektoru 8 milliard dollarning atigi 20% kelib tushganini ma'lum qildi. Joriy yil o'rtalarida 362 million kishi favqulodda yordamga muhtojligi aniqlandi. Bu yil boshidagi ko'rsatkichdan 13 million ko'p deyiladi tashkilot xabarnomasida. Hozir dunyodagi har 22 kishidan biri yordamga muhtoj. Ayniqsa Myanma, Afg'oniston, Burkina Faso, Kongo Demokratik Respublikasi, Somali va Venesuelada inqiroz chuqurlashgan. Sport xabarlari. 2024-yilda Parijda bo'lib o'tadigan yozgi Olimpiada o'yinlarining erkaklar o'rtasidagi futbol turnirida Yevropa sharafini Ukraina, Ispaniya, Isroil va Fransiya terma jamoalari himoya qiladi. Turnirda dastlabki 3 jamoa yoshlar o'rtasida Euro 2023 yarim finalchisi 3 ranglilar mezboni sifatida ishtirok etadi. E'tiborlisi, Ukraina terma jamoasi o'z tarixida birinchi marta Olimpiadada ishtirok etadi. Inter Miami xo'jayinlaridan biri Jorge Mas jamoaning yangi o'yinchisi Lionel Messining maoshi haqidagi ma'lumotlarni oshkor qildi. Shartnomaga ko'ra Lionel Messi bir yilda 45 milliondan 55 million yevrogacha maosh oladi. Bu darajadagi yulduz bilan kelishish uchun juda ko'p vaqt sarfladik. Har doim uning otasi Jorge bilan aloqani ushlab turdim. Jahon chempionati vaqtida men Argentina terma jamoasi va Messining o'yinini sinchkovlik bilan kuzatdim. Apple bilan tuzgan bitimimiz Messi bilan kelishuvga erishishimizda muhim omil bo'ldi, dedi Jorge Mas. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.